Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ala Resulina Muhammedin emin. Ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Amma ba'd. Hop. Bugün kaysa mavzudan sohbetleşemiz. Kim nime tayarlap giygen? Bizden aldın kattara mavzunu içtik uyup sileyin de. Ve başka mavzuların var. O zaman hazır kişiyem bu da masuller yani bu teşkil kigen rahbarlar tahlili bir ders kileylik ulamalar ortası da degen taklif kılışken için bunu koyayım ben. Hop. Odatda maturidilik, aş'arilik ve hanefilik ondan tashqari tasavvuf, ruhi terbiye masalalarida İslam ümmeti ta bugünge kadar hamcihatlikni, birdamlikni himoya qilib kelgan. Bu to'g'risida qadimdan ta bugünge kadar ixtilof yo'q o'zi. Çünkü asosiy omma, mana shu jamoa atrofida jamlangan. Bundan ajrab chiqqanlar har davrda bo'lgan. Masalan, hanafiylikni tanqid qilganlar o'zining davrida bo'lgan, Imom Shofiyni tanqid qilganlar o'zining davrida bo'lgan. Keyin undan keyin aqida masalalarida tanqid ko'payib ketgan. Lekin tanqidlar, mubozaralar, mubohasalarning natijasi oxiri nima bilan tugagan? Abu Hanifa maydonda qolavergan. Imom Shofiy maydonda qolavergan va Abu Hanifani o'ziga mazhab sifatida qabul qilgan odamlar yüz minglagan, millionlagan jamoatni tashkil qilib kelavergan bugunga qadar. Ajrab chiqqan odamlar biroz ko'zga ko'ringan, balki ba'zida siyosatni egallagan, balki ba'zida odamlarning ko'ziga jozibali ko'ringan, lekin natija nima bo'lgan? Yo'q ular. Hanbalilik. Aqidada Maturidiylik, Ash'arilik deb hozir ham ya'ni 1400 yil, ya'ni 1000 yildan oshiq, 1100, 1200 yil atrofida bular turibdi. Turishligi qanaqa ma'noda desa, agar qarshida kimdir muxolif chiqib qolib, mana bunga o'xshagan, mana Hamza Bakri sharh qilgan misolga o'xshagan Qur'onni, oyatni tafsir qilishlikda o'zini shaxsiy tushunchasini qo'llab-quvvatlaydiganlar chiqsa, majbur bo'lamiz. Qaysi mazhabdasan sen endi desa, Maturidiy mazhabidanmiz deymiz aqidada. Nimaga? Mana bunga tafsir aytar ekan, naql bilan aqlni nima qiladi? Aynan mezonni muvofiqlashtiradi. Ular keltirayotgan naqlga quloq solaman desangiz, aqlni inkor qilyapti. Mu'tazilaga quloq solaman desangiz, aqlga urg'u beryapti-da, naqlni inkor qilyapti. İmam Maturidiy naqlni olib kelib, biroz shu naql haqida gaplashyapmizmi? Ha, bu naql sobitmi? Ha, demak buni ma'nosida manaqa deb ham naql bilan aqlni inkor qilgan, ham aql bilan naqlni inkor qilganlarga javob beryapti bugunga qadar. Yaqin kunlarga qadar dinimizga xatar bor edi. Dinimizga xavf bor edi. Musulmonman degan odam jonidan xavotir deydi. Molidan xavotir deydi. Quvuldi, ya'ni qatag'onga uchradi, nima bo'lsa boshiga keldi. Shu millat endi o'ziga kelib, u Maturidiylik, Ash'arilik, kalom ilmi, mazhab, ijtihod ular uyoqda tursun, la ilaha illallohni endi o'rganayotgandik. Endi qaytadan kirib islomni yangitdan o'rganamiz deb tursak, birdan bittasi keldi-da aynalloh deyishi boshladi. Aynalloh bilan iymon sobit qilishi boshladi. Bu xatar bu. Aynallohni tushunmasdan javob bera olmagan odam ikkita xatarni o'rtasiga tushib qoldi. Bilmasa kofir bo'lyapti. Bilsa Allohga qanday qilib makon isbot qilishlik? Bu tushunmayapti mavzuga umuman. La ilaha illalloh ne hali to'laqonli o'rganib chiqmasdan turib aynallohdan boshlayapti. Va nima bo'lyapti natija? Janjalga aylanyapti. Janjalga aylandi. O'sha dastlab biz mustaqil bo'lgan paytimizda bizni parchalashlikdagi eng katta katalizator shu bo'lgan. Ko'p bo'lganda siyosatchilar rosa harakat qilgan. Mana yaqinda Hazrat Rahimahullohni videolarini qo'ydi qurultoydagi. O'rta Osiyo va Qozog'iston musulmonlarini idorasi bizda edi. To'g'rimi? Hammani jamlab turgan edi. Hazrat qurultoydan chiqib gapiryaptilar. Oy. Biz eshitdik, falan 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 joyi muftiylarni chaqirishib, Moskvada parchalanishlikka taklif qilyapti. Falan joydagi muftiylar rozi bo'pti bunga.
biz bularni majburlamaymiz da, lekin orqasini ko'rmayapsizlar. Bizni parchalash maqsadi bor bularni, deyaptilar. Siyosiy tomonni ko'ryaptilar. Siyosiy tomonni ko'rib, odamlarni, musulmonlarni birlikka, birdamlikka chaqirib tursalar, o'sha siyosiy tomondagi odamlar endi o'zimizni odamlarimizni kirgizib yuborib, o'zimizni yem qilishga harakat qilishdi. O'sha yem nima edi? Aynalloh fissamo edi. Mana shundan boshlagan rofli adayin omini jahri aytamiz. Fiqhda bu janjallar, aqidada haligi janjallar. Tagiga yetib bormaydigan janjallar. Endi o'sha janjallar ko'tarilgan paytda Al-Maturidiyya laysa min ahli sunna degan kitoblar yozilgan edi. U boshqa bir mamlakatlarda. O'shalarga qarshi har tomonlama isbotlar bor mana. Oyatni keltirib, hadisni keltirib, uni mafhumini keltirib, hamma o'zining ma'nosini o'rtaga qo'yar ekan Maturidiy ash'arilar salafga ergashayotganligini isbotlab kelyapti-da. Lekin buni tan olmaganda orada ba'zan dalillar Peygamber aleyhissalatu vesselamdan mashhur rivoyatlarni keltirib, "Voy, ko'zingni och. Mana bu hadis bor. La tuftahanna al-Qustantiniyya fala ni'mal-lakin." Buni biz olmaymiz. Kim zayıf degan desangiz, Shuayb Arnaud dedi. Yana o kishining bir sherigi dedi. Sherigi kim edi? Alboniy rahimahulloh. Yana kim? Ha falonchi Idlibiy dedi. Bular qay kim bular? Ha bizni otalarimiz ko'rgan odamlar. Bizi otamiz ko'rgan odamlarni. Hozir siz ham YouTube ochsangiz ko'rasiz. YouTube'da turibdi Alboniy rahimahullohni gaplari, so'zlari, o'zlari. Shu odam zaif deyapti. Lekin İmam Ahmad'dan to rahimahullohdan shu davrga qadar u hadisni zaif deganlar yo'q. Mashhur hadis. Mashhurligi sanad jihatidan emas, odamlar ichida ma'lum mashhur hadis. Doğru mu? Diğerli barcha xilofatda oturgan ve İslam ümmetini kolida iktidar kolu bol adamlar hammasi Konstantiniyye'ye hücum kılgan. Fatih kılmakçı bugün. Abu Ayyub el-Ansari rahimahullah'ın markatları kayırdı. İstanbul'da. Nime götü turdu? Abu Ayyub el-Ansari'den anık açık aydın mashhur gap bor. Yarador bo'lib qolgan paytda meni ko'tarib yuringlar, Konstantiniyye albatta fath bo'ladi. Konstantiniyye albatta fath bo'ladi. Men shu joyda qabrda vafot etsam, shotga ko'minglar, qilichlarni eshitib yotay deganlar. Sahobalar ichida mashhur bo'lgan, ma'lum bo'lgan. Rivoyat sanad jihatidan ha, ishkollar bo'lish ehtimoli bor, lekin qadimda yo'q ishkol. Keyingilar mana bunga ko'ra bu deb zaif deyapti. Suroqani hadisi hadis istilohiga ko'ra sahihmi zaifmi? Suroqa Fursni fath qilishlik to'g'risidagi hadis. Tarixchilar rivoyatiga ko'ra mashhur hodisa. Lekin muhaddislar sanadiga ko'ra uni olib kela olmaysiz. Makka davridagi rivoyatlarning juda ko'pchiligi 13 yildan keyingi rivoyat. Uni keyingi avlod hadisga qo'ygan usulga ko'ra, ya'ni keskin ravishda ayta olmaydi sahih deb. Tarixiy faktlar bular, lekin xalqi ichida nima edi u? Mashhur edi. Keyin nima bo'ldi? Yusuf Davron degan birodarimiz shu gapni gapirganlaridan keyin men chiqib aytdimki, ha, to'g'ri. Muslimda Konstantiniyani fath haqida hadis bor. Siz buni zaif deb, bu sahih deb zayıfını yakındaki zamanımız ulamalarımızın gapiga suyantırıp yukarıdaki ulamalarını hamma gapini inkar kılışka hakkıyız yok ki. Hakkıyız yok ki. Bu bir. İkinciden o hadis birinci hadis. Kılıç bilen fatih kılışka dalalat kıladı. Konstantiniyye iki madde fatih buladı. Nimaga iki madde fatih buluştuğunu belki deyapsız. Birinci ihtimal bilmeysiz. İkinci ihtimal akidengizge zarar verip kalış ihtimali bar için notori yoldan ketiyapsız dedim. Ozgina fırsat o'tgandan keyin bu birodarimizga aynan shuni qasdan savol berishdi va bu kishi endi fathni ikki marta bo'lishi haqida gapirdi. Yoki Malhamatul Kubrodan keyingi fathni nazarda tutganmi? Istanbul ikki marta fath bo'ladi. Tan olishdi endi. Istanbul ikki marta fath bo'ladi degan gap oldin yo'q edi. Ya'ni ikki kun oldin yo'q edi. Mana shu gapdan ikki kun oldin yo'q edi. Mana shu joyda o'tirgan, ayni mana shu kursida o'tirgan, yonma-yon
Hatta ki bazılar lataif kılıçtı. Mene şu dopunu kiyip oturgen adam. Ya dopu bittiydi. İkkalasını yanmayan kop kuyuştu. Korset işte. Bitti stüdyoda abarış yaptı dedi. Şu dopunu kiyip oturgen adam Konstantiniyye'nin fathı doğrusudaki İmam Ahmet'in rivayeti zayıf dedi. Bu sahih rivayet Müslim'deki dedi. Uşan üçün dedi bu Muhammed'in Fatih hakkındaki gap yapmaz dedi. O zayıf. O ne kadar su yeremiz dedi. Ve tedrisini karayın. Tedris. Ben haliginde başarat hakkında bir karge soramadım. Maturidiler dedi. Ahad'ını yakınge amiydi. Ahad rivayetlerini akidege amiydi. Doğru mu? Yakınlı ifade kimiydi diyebdi. Bana şeyim gap oyulları özü. Akidege almaydı. Amalge almaydı. Yakınlı ifade kimiydi. Taşkarda turgan adam hamasını bir kıl düşünedi. Doğru mu? Taşkarda turgan adam bir kıl düşünedi. Bunların hamasının özünü başka manası var. Yakınlı ifade kılmasligi doğrusunda kimde ihtilaf var kadimde? Ahl-i sünnet. Ahad yakınlı ifade kılmaydı. Degen gapta ihtilaf yok. Ahad akidede alınadı mı dese yakınlı ifade kılışı mümkün bulgan rükullerde alınmaydı. Lekin akidede inkar kılsa ahli bid'at buluşu mümkün bulgan seviyelerde alınadı. Amelde %99 alınadı ahad. Çünkü amellerini ekseriyeti zange kurulgen. Mutavatır bugün, dalalatı kat'i bugün metin kopmaz. Bu bilen akide sabit buladı. Şu cahide gap oyunu kılavaya yetişebdi ki, özleri ahatını, yakınını ifade kımaydı deyişedi de, ahat hadis bilen maturidilik ki dalalat deyişebdi. Çelkeşlik deyebdi. Addi sadda adam düşedi bu kapkange. Bu cahide, bu hadis yakınını ifade kılış için keltirilyapti mi? Ya ki Peygamber aleyhissalatu vesselam'ın başaratlarından bir başarat sıfatı keltirilyapti mi? Başarat sıfatı keltirilyapti. Bu hadisini inkar kılgan adamın kafir demeyimiz. Demek ki bu hadis ahad. Günahkar boladı, delili gerek de inkar kılış için. Lekin ahad rivayetini inkar kılgan adam kafir bu miydi? Ahli bid'at buluşu mümkün. Onun başka köp tafsilatı var. Ve iki gün ötkenden keyin ben Fatih hikmette boladı degen gapni kayta takitlegenden keyin bu kişi çıkıp aytdilar ki ha Fatih hikmette boladı dediler. Oşa zahatı tan alıştı bular. Lekin bildirişme yaptı. Fatih hikmette boluşligini iki gün aldın. İnkar kıyallarını bildirişmesinden darrov çıkıp yapırış yaptı. Hikmette degenimiz ki oşa ahli mesela biz kurganımız bir ders yok. Bittasi aniq bo'ladigani Marhamatul Kubrodan keyin bu Dajjal chiqishidan ozroq oldin. Gap o'yini qarang. Ikkita bo'lishligini tan olganingizdan keyin mavzu tugaydi o'zi. Ikkita bo'lishini tan oldingizmi, mavzu tugaydi. Birinchisi Muhammadinul Fotihga aloqador bo'ladi va u kishi Istanbulni fath qilganligi mashhur. Hadis rivoyati ohat bo'lsa-da voqealik qat'iy. Vakiyelikini inkar kılıp bu meydigen derecede mutavatır. Muhammed Fatih, İstanbul'un fatih kılışı doğrusu dagi 1450 cüde meşgur. Meşgur emez mutavatır. Yolgange kılışı bu meydigen derecedeki hadise bu. Hadis hop zanlıydı değilik. Lekin vakiye sadır bularken İstanbul hazır mı? Müslümanlar kolda mı? Manışı yapmak yapır yetken buralarımız İstanbul'da oturuptu. İstanbul'unu fatih kıyan adamını yok bu asılmaz diyebdi. Eğer uca birinci fatih, hadis şerifteki birinci fatih yüzeye çıkmayan deydi, bunlar hazır bucayda oturur mesela akar. Haliyem Vizantiye bupturgen bolardı. Haliyem Konstantinopolu bupturgen bolardı. Haliyem Ayasofya'da İncil okuyupken bolardı. Bunların ustazlarından bulgan bu sayının da nasıl bakıyor? İşte hadi. Eğer zayıf hadiste tıbbi mesele kıygen böyle, bu şey tıbbi meselenin hazır bir zaman tasdıklasa, bu tasdık haliye zayıf hadisini kuvvetlendirir. Ve olmadı diyen yani, bu İbn-i Teymiye'ye mi yapı? İbn-i Teymiye alakalı kitap yazgen buraya. Der o taarudul akl ve nakl kitabı şu. Uşende kat'iyatlarını sana gel. Kat'iyatlarını sonu bu. Kat'iyatlar bitmez. Kat'iyatlarga nima kiradi? Birinchi, sanatdagi tavotur kiradi.
Sanat tavatır bulsa, mutavatır derecede bulsa bu sanat ne deyiladi? Kat'iyat deyiladi. Mutavatır, kat'iyat kekiradi. İnkar kıyken kafir buladı. Endi kat'iyatlarga matndagi dalolat kiradi. Mesela nisf kelimesi. Nisf kelimesi kat'iyatlarga kiradi. Nimaga başka manası yok nisfni. Doğru mu? Valahun nisf. Unga yarım beriladi deyapti. Kur'an. Yarımni başka manası yok. Kat'iyatlarga kiradi. Üçüncü kat'iyat müştehitlerine yani icmai ümmet kiradi. Ümmet bir meselelerini örgendi, özleştirdi ve icma kıldı. İcma ne oldu? Subuti oldu, sabit oldu. Onu özgertiriş imkaniyatı kageni yok şimdi. Hiç kim itiraz bildirgeni yok. Bu hem kat'i buladı. İcmadaki kegen delilge, icma arkayı kegen naske, Kur'an'ın dalalatı zanni bugün, hadisinin tavatırı ya ki senedi zanni bugün delilini muaruz koyu bu miydi? Üçüncü kat'iyat bu. Törtüncü kat'iyat aynen şunu keltirgen, İbn-i Teymiye keltirgen. Akıl degen. Akıl hem kat'iyatlar cümlesine kiradı. Kaçan dese, zayıf rivayetler arkayı keliyetken hadiseler, vakiyelikte inkar kılıp bu meydigen derecede ispatlengen hadisege aylense, uşa rivayet tavatır buladı, kat'i buladı. Uşan için haligi metnini her daim şunu keltirdik. İmam Cüveyni'nin metnileri aynen şunge kigen. Al-zawahirul lati hiya urdatu ta'wilat la yasughu al-istidlalu biha fil qat'iyat qat'iyat jam bilan kelgan. Ya'ni zawahir bo'lgan matnlarni, dalillarni qat'i mavzularga dalil qilib keltirib bo'lmaydi. A'amintum man fis samaa aytibdi mana qarang. A'amintum man fis samaaga aytilayotgan ma'no qat'iymi zonniymi? Zonni. Amruhu, hukmuhu, zatuhu deyiş ihtimallarının hepsini ko'taradi. Bittasiga qat'i hukm qila olmaysiz. Shundoq ekan Alloh osmonda deb qolgan odamlarni inkor qilishlik u qat'i dalilga zonni fikrini ustun qo'yishga o'xshaydi. Bu hiç bir joyda qabul qilinmaydi. Mayli bu mavzu ketdi-da, endi bular aytayaptiki, ikkitaligini tan oldi. Ikkitaligini tan olgandan keyin mavzu to'xtash kerak edi. Lekin endi mavzu to'xtasa biz Maturidiylikni tan oldik. Hadis shariflarda kelgan Maturidiylik ahli sunna ekan deyish kerak edi. Nuqta edi. Unaqa qarasa ushnaqaga borib qoldi. Ha mayli birinchisi deyapti, gapni aylantirib qarang. Butun boshli auditoriyaga gapni aylantiryaptilar. Men bularni shaxsini hurmat qilaroq gapiryapman. Dinimiz bulardan ko'ra hurmatliroq bo'lgani uchun. Ovozini o'chirib qo'yaman. Bu shu qarang, yaxshi e'tibor beringda. Javob bersa boshqa joyga ketib qolish ehtimoli bor. Qarang. Yoki Malhamatul Kubrodan keyingi fath nazarda tutilganmi? Istanbul 2 marta fath bo'ladi. Qarang. 2 marta deganmiz, o'sha haqda masalan biz ko'rganmiz, bittasi shu. 2 marta fath bo'ladi. Deganda ha, birinchisi shu deyish kerak. Biz ko'rganimiz deb ketdi, boshqa mavzuga o'tib ketyapti. Ya'ni bu tip psixologik o'zi ichida tushunib turibdi. Jarayon ketyapti, aytayaptiki, ikki marta deb qo'ydik deyapti. Birinchisi qani degan savol bo'lib qolishi mumkin tashqaridan. Birinchisi qani? Deyish mumkin. Ya'ni yaxshilab e'tibor bering. Yaxshilab e'tibor bering. Ikki marta deganmiz. Yoki Malhamatul Kubrodan keyingi fath nazarda tutilganmi? Istanbul ikki marta fath bo'ladi. Qarang. İki madde deganımız degenden ki yani birincisi bu, ikincisi bu deyiş gerek. Cümlenin devamı şu buluş gerek. Devam etmiyordu. İki madde deganımız yani dedi ketti tamam. Şimdi mavzunu uzunu kollab kuvvetleşlikke urgu verildi. Karay. Lekin buna kaydantırış kop. Etibar bettirin. Bittesi anıq bol edigene. Hani bittesi anıq bol edigene sizlere etiyatken anıqmaz demokçi. Nimaga aniqmas demoqchi? San'atga suyantirmoqchi bizni. Ya'ni san'atda ham mutaqaddimlarni dalilini keltirmoqchi. Vaholanki aniq bo'lgani hozir. Voqealik jihatidan birinchisi aniq,
ikincisi voqelik jihatdan hali aniq emas. Lekin sanat jihatida aniq. Biz unga iymon keltiramiz, qachon bo'ladi, kim qiladi, qanaqa bo'ladi, uni endi bo'ladi. Lekin birinchisi voqelik jihatdan aniq. Nimaga urg'u beryapti? Birni inkor qilish uchun tayyorgarlik. Psixologik urinish bu. Qarshida turgan odamlar xohlagan gapni gapirib berishga urinish. Aytib ketay, Shomda. Hadis, ya'ni bunda shak shubha yo'q. Bu aynan o'sha Qistantiniyani fathi bo'lishligida hech shak shubha yo'q bo'lgan hadis bu. Ammo Muhammad al-Fatihni fath qilgani mana shu mi yoki bu mi Qistantiniyani fath bo'lishi deydigan bo'lsak, bu haqda ulamolarda mana bu hadisda gap ko'p. Endi asli savol bergan ba'zilar uni sahih degan, ba'zilar sahih emas degan kim? Ko'raylik endi. Qarshida turgan odamni shubhaga solib bo'lgandan keyin bu yog'ida endi o'sha shubha asosida odamlarning qalbiga ya'ni ikki shakni ikkilanishini ekiyapti. Kim sahih degan? Imom Ahmad Musnadda keltirgan. Buni Bayhaqil Shu'abul Iymonda keltirgan. Quddusni fathga savol bersangiz, u ham to'xtaydi. Sahih degan taqdirda ham, bu hadisni sahih degan taqdirda ham Imom Muslim rivoyat qilgan hadis bilan ikkosini qo'shib sharhlab tushunishimiz shart bo'ladi bu yerda. Shunda nima bo'ladi? Sahih degan taqdirimizda Imom Muslim bilan bu hadisni qo'shib tushunishimiz kerak bo'ladi deyapti. Shunda nima bo'ladi? Fath ikki marta bo'ladi degan gap chiqadi. Birinchisi Istanbulni fathi bo'ladi. İkincisi endi bo'ladi chiqadi. Boshqa nima chiqadi? Boshqa nima chiqadi? Ikkalasini qo'shib tushunsak, ikkalasi sahih desak, Muslimning sahihi bilan Imom Ahmadning Musnadda kelgan sahih rivoyatni qo'shib tushunadigan bo'lsak, natija ikki marta fath bo'lar ekan demak degan xulosa chiqadi. Payg'ambar alayhi salatu vasallam ikki marta fath bo'ladi demaganlar. Hadislarning muddaosidan ulamolar Istanbul ikki marta fath bo'ladi deyishgan. Istanbul emas, Qustantiniya va Qustantiniyaning chegaralari to'g'risida ham ixtiloflar bor. Aynan Vizantiyaning markazi bo'lgan Istanbul hozirgi kunda Qustantiniya mi yoki hali islom fath qilmagan yerlar bor. Ha, Yevropaning bir qismi. Ular kiradi bilsa, o'shalar ham kiradi. O'shalar fath bo'ladi. Uni qilichlarsiz takbirlar bilan fath qilishligini taxminiy ehtimollardan biri musulmonlar faqat ularni nikoh orqali fath qiladi. Ehtimollar ko'pda. Bugun ilmiy asosda o'sha aholi shunoslik fanini mutaxassislari musulmon bo'lmaganlari shundan xavotirdi. Yevropa, Fransiya 2050-2060 yillarga borganda 90% musulmondan iborat bo'ladi tug'ilishni evaziga. Shuning uchun fitna fasodlarni qilishyapti orada bizni payg'ambar alayhi salatu vasallamga qasddan karikaturalar qilishyapti musulmonlarni radikallashtirishlikka radikal deb nomlashlikka harakat qilishyapti. Boshqa yo'li yo'q. Musulmonlar urushmasdan o'sha Qazzofiyning gapi bor Birlashgan Millatlar tashkiloti turib gapirgan. Aytganki biz musulmonlarga terrorist kerak emas. O'zini o'zi o'ldiradigan kerak emas. Bizga nikoh kerak degan. Har bitta xonadon degan farzand ko'paytiringlar degan. 10 ta, 15 ta ko'paytiringlar degan. 20 yilga bormaydi, butun Yevropani egallaymiz degan. Eng ko'p tug'ilayotgan musulmonlar, eng ko'p ko'payayotgan musulmonlar, nikohga eng qattiq e'tibor berayotgan musulmonlar, boshqa millat nikoh haqidagi tushunchani tashabbuldi. Yo'q ularda. Faraz qilingda bizda zimdan gap tarqatilyapti. Zimdan musulmon yurtlarida hammasida oilani rejalashtirish, ikkitadan keyin ro'yxatga ol, uchtadan keyin undoqqa umuman qara to'polon qilib yotishibdi. Lekin bu zimdan qonunan ko'rsat desangiz yo'q. Oila kodeksiga qarasangiz, oilada nechta farzand ko'rishlik
kararını er bilan xotin hal qiladi. Hiç kim aralashmaydi unga. Hiç kim kelmaydi mahalla raisi kelib bundan kim tug'manga demaydi xotinga. Deyishga haqqi yo'q. Yozdirib olsa uni qamaydi uni. Ishtirob qo'yadi bo'yniga. Oila kodeksida turibdi. Lekin boshqa mamlakatlarda o'sha nikohlansa davlat unga pul beryapti. Farzand ko'rsa uy beryapti. Ya'ni o'zini fuqaroligini beryapti. Bunga ikkita farzand ko'rsa yana kuchaytiryapti. Gollandiyaga chaqirayotishibdi. Erkaklar kelinglar, uylaninglar, nikohlaninglar bizda kelajak ko'rmayapmiz deyshyapti. Misollar aytayapman, bugungi kundagi taxminiy misollarni. Ikkinchi fatih qurolsiz bo'ladi. İmam Müslim'de borib qilichlarini xurmolarga osib qo'yishadi degandan shuni olishgan ulamolar. İkinci fatih takbir bilan bo'ladi. Yani Müslümanlar egallaydi degan. Xo'p, ikkala hadisni jamlaganda nima ma'no chiqdi? To'g'ri ma'no, ya'ni aqli sog'lom odam aytadiki, ikkita fatih bo'lar ekan, demak. Lekin bular yo'q, ikkita fatih bo'lmaydi demoqchi. Bu Imom Müslim rivoyat qilgan hadisdagi Qistatimiyani fathi Marhamatul Kubrodan keyin Dajjal chiqishdan ozroq oldingi bo'lgan voqea bu. Bu endi bo'ladi, qiyomat alomatlaridan biri. Bu narsa aniq bo'layotgan, keyin bo'layotgan narsa bu. Qistatimiy. Ana shu haqda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam o'sha eng yaxshi askarlar deb maqtaganlar, ularni amiri, eng yaxshi amir deb maqtaganlari mana shunga tushadi. Ulamolar shuni aytishgan. Kim? Qaysi ulamolar shuni aytishgan? Qarshida turgan odamni ulamolar aytgan degan gap bilan gap aylantirib o'tib ketish. Qaysi ulamolar aynan o'sha Muslimdagi xolos degan. Bunga men o'sha bundan keyingi suhbatda ham gapirdim-da. Bizga islom haqida gap ketyapti. Bu kishining gapi bilan odamlar din yashayapti. Din yashamoqchi. Xo'p, mana shu din masalasida ulamolar aytgan. Bu faqat Muslimning rivoyatiga tegishli, boshqa rivoyatga tegishli emas degan kim aytgan? Kim aytgan? Muhammad al-Fatihni fathi bu hadislarga tushmaydi deb kim aytgan? Illa Albani rahimahulloh aytgan, Shuayb Arnavut aytgan. Rahimahumallohlar. Bular haqida bizni hurmatimiz bosh ustiga, lekin bularning aytayotgan gapidan kelib chiqib bizni dinimiz, aqidamiz, haqiqatlarimizga hujum bo'ladigan bo'lsa, ustozlarimiz o'shalar, o'sha ustozlar o'rgatgan bizga. Bizni hurmatimizdan dinni hurmati baland. İkinci hadisin matnida ham Muslim rivoyatida shu Amiru Ni'mal Amir aynan shu matnda. Ni'mal Amiru Amiru hakemagan. Bu Ni'mal umma degan ma'nosi bor lekin. Bitta matnga xilma. Yo'q, bu ikki to'g'ri u ham. Aniq mana shu. Aniq mana shu, demak yuqoridagi hadisni zaif qilib oldilar, ehtimol qilib oldilar. Kim aytganini aytmadilar, ulamolar shunaqa degan deb ketdilar. Hozir Muhammadul Fatihga muhtamal. Muhtamal narsa bilan endi butun boshlik aqidani muhtamal qilib oldilar hadisni. Imom Ahmadning hadisi muhtamal, sahih hadis Muslimdagi. Asli anig'i sahih hadis Muslimdagi deyaptilar. Xo'p. O'zi insof bilan qarasangiz, Imom Ahmadning hadisi muhtamal emas. Aniq voqeada sodir bo'lgan hadis u. Bu bo'ldi u hadis. Imom Muslimning hadisi sanad jihatidan sahih hali bo'lish muhtamal hali. Bugun bo'ladimi, erta bo'ladimi, keyin bo'ladi. Hali bo'lgani yo'q. Endi bu kishini keltirgan dalili Ibn Taymiy aytadilarki, raddiya jarayonida keltirgan dalilga yaxshilab qarasang, o'sha raddiyada o'ziga raddiya bor deydi. Hozir keltirgan qoidasi bu kishini muhtamal narsani, aniq narsaga dalil qilib bo'lmaydi deyapti. To'g'rimi? Xo'p, shunaqa bo'lsa, İstanbul fatih bo'lganmi? Yo, muhtamalmi? Fatih bo'lgan. İstanbul'da o'tirdilar. Nomi İstanbul. Oldin nima edi? Konstantiniya edi. İstanbul'un asli nomi nima edi? İstanbul o'zi. İstanbul deb nomlashgan uni. Endi ehtimol emas, muhtamal emas bu bo'lgan hodisa. Bo'lgan hodisani inkor qilish uchun sahih rivoyatdagi hali bo'lmagan hodisani dalil keltirib bo'lmaydi. To'g'ri aytdilar. Lekin dalil o'zlariga. Qarshi. O'zlariga qarshi. Buni aylantirib, bu muhtamal sanad jihatidan xolos, deyaptilar. Farazan. Bu sanad jihatidan aniq. Sanad jihatidan muhtamal narsani, sanad jihatidan aniq narsaga dalil qilib bo'lmaydi. Endi aytamiz biz.
sanat cihatıdan emas, voqelik cihatıdan muhtemel bugün narsani, voqelik cihattan aniq bugün narsaga qarshi qo'yib bo'lmaydi. O'sha qoida qoida, xo'p, biz qabul qildik, lekin sizga qarshi. Bu narsa muhtemel narsa bo'ladi. O'zi aslida bu aqidani oldin surgan odamlarni aqidasi bo'yicha xabar vohid o'zi sahih bo'lsa hujjat emas aqidada. Mana shu ham so'z o'yini. Xabar vohid ohad rivoyatlar aqidada hujjat emas bularni nazdida, ya'ni Imom Maturidiyni aytibdi bu kishi. Ya'ni bu kishi sahifa o'zlarini saflarini belgilab olganlar. Imom Maturidiylar bular. Bu kishi doim shunaqa deb ishora qiladi. Bular million odam, milliard odam. Milliard odam bular. Bular Sobuniylar. Bular Imom Navoviylar, Ibn Hajar Asqaloniylar, Subkiylar, Suyutiylar, sanat odog'iga yetib bo'lmaydiganlar, Kosoniylar, Samarqandiylar, Buxoriylar, Termiziylar, Nasafiylar, bir qancha million million odamlarni bu kishi bular deyaptilar. Bular, ya'ni biz ulardan emasmiz. Va ular ohad hadisni aqidaga hujjat deb bilmaydi. Mana shu gapni sharhlashimiz kerak. O'zi nima bu? Aqidaga ohad hujjat bo'ladimi degan ikki xil gap bor. Bittasi inkor qilsa kofir bo'ladigan, ya'ni kategoriyada hujjat bo'ladimi desa, bunda bil ittifoq hech kim aytmaydiki, ohad inkor qilsa kofir bo'ladigan darajada hujjat bo'lmaydi. Bormi shunaqa gap? Hujjat bo'ladimi? Ohadni inkor qilsa kofir bo'ladimi? Qaysi ohadni inkor qilsa kofir bo'ladi? Sahih bo'lgan, sahih rivoyatda kelgan, sahih rivoyatda kelgan va o'sha sahihligini bila turib inkor qilsa kufr xavfi bor. Buni Maturidiylar ham aytadi. Ohad kelgan, ohatu lekin ma'no jihatidan mutawatir bo'lgan. Ma'no o'zi ohadlar to'g'risida ancha bahs bor. 1 soat, 2 soat to'xtamay gapirish kerak. Qop. Lekin aqida nima bilan sabit bo'ladi? Aqidada iymonning asli nimadan iborat desa, tasdiqdan iborat. Tasdiqning ma'nosi nima desa, 100da 100 qabul qildim degani. 100da 100. 100da 100 qabul qilgan narsangiz ehtimoliy dalil bilan sabit bo'lmasligini hamma e'tirof qiladi. Men bu haqida ixtilof qilgan odamni bilmayman. Havorijlar ixtilof qilgan. Havorijlar aytganki, buni inkor qilsang kofir bo'lasan. Hazrati Ali'ni zonni dalil bilan kofir deyishgan. Ali radhiyallohu anhu ni o'sha o'zlari tushunib olgan matnga ko'ra kofir deyishgan. Lekin ahli sunnada bunaqa gap yo'q. Endi hujjat bo'lmaydi degan gap. Biz aqidaga ohadni hujjat qilamizmi yo'qmi o'zi? Inkor qilsa kofir bo'lmaydigan, lekin ahli bid'at bo'lishi mumkin bo'lgan deyarli barcha dalillarimiz ohadga suyanadi. To'g'rimi? Ohadga suyanadi. Ana shu malhamatul kubro masalasi. Sahih rivoyat ohad kelgan. Mezon, tarozi, havzi kavsar, boshqa bir qancha narsalar bor. Ularning hammasi ohadga suyanadi. Ularni hujjat deb olamiz. Shunaqa qilib Maturidiylarni yomonlash uchun o'zlariga xohlagan uslubni qo'yishyapti xullas. Endi bu xabar vohiddan tashqari muhtamal narsa bo'lsa-chi? Xabar vohiddan tashqari muhtamal narsa bo'lsa-chi? Muhtamal emaski. Konstantiniya fath bo'ldi. O'tirgan joyingizga bir qarab qo'ying-da birodar. Birinchidan sahih zaifligida ixtilofli masala, xo'p sahih bo'lgan taqdirda ham ikkinchidan buni muhtamalligi bor. Chunki aniq bo'lgani bu yerda Konstantiniya fath bo'lishi takbirlar bilan fath bo'ladi, unda urush bo'lmaydi deganlar Rasululloh. Endi birinchi gapga qayting. Ikkita bo'ladi degandilar. Aniq bo'lgani takbirlar bilan bo'ladi. Takbirgacha qurol bilan bo'lardi. Takbirgacha qurol bilan kimdir qilardi uni. Konstantiniy fath bo'lganmi? Bo'lgan. Kimdir qurol bilan qilganmi? Qilgan. Takbir bilan bo'ladigani kutyaptimi? Kutyapti, to'g'ri. Uni biz inkor qilmayapmiz. Qani qurol bilan qilgani? Kim qilgan qurolni? Endi bo'ladimi? Endi bo'lmasligi aniq. Nimaga? Bu bo'lgan. Ochilgan. Demak, mana shu muhtamal narsa bo'lgan paytda ahli sunna va jamoani dalil olish yo'llaridan biri
متشابه بودن نرسانه مخکم یه قیترش امام مسلم ده که گرد قسطنطینیان فتح آنق باقیلر بلا ایترینگر ملحمت الکبرا حق ده ازون حدیث بشنده ملحمت الکبرا حق ده رسول باید کلر اونه که قسطنطینیان فتح قلده مسلمانلر تکبرلر بلا فتح قلده اونه که دجال چقدر دجال که خراب کتاب بلا که ایسا علیه السلام شده قیامت علامتلر ده ایترینگر بود bu anak bugün nerede muhkem yani bu anak hiç ihtimali yok. Bu tem söz oyunu. Hı-hı. Anık bugün hadir muhkem hadise Konstantiniye fatih bolgen. Muhkem hadise bu. Rivayet doğrusu da zayıf bulsa deyip aldıkını çalgıttılar da. Lekin neticede ne oldu? Zayıf bulsa degen gap. Mas, sahih bulsa hem bu ihtimali nerede dediler. İhtimali mas. Anık bugün hadise bu. Şimdi keyingisi kıyamet alametleriyle alakadar melhametül kübradagisi o ihtimal hali endi bo'ladi, hali yo'q u. Voqea hodisa bo'lgani yo'q, bu sahih rivoyatga iymon asosida ishon turibmiz biz. Bo'ladi u. Lekin hali ehtimol u. Bu eng katta jang bor. U o'sha Dajjal chiqadi, Dajjalning askarlari bilan musulmonlar urushadi, Imom Mahdi tushadi, Iso alayhisalom tushadi, o'sha paytdagi gap u. O'shandan oldingi hodisa. Demak, mutashabbih muhkamga qaytarib tushunishlik ahli sunna va jamoani yo'li. Ahli sunna va jamoani yo'li. Rahmat sizga. Hozircha bo'lmagan hodisalarni bo'lgan hodisalar bilan solishtirsak, o'zlari tan oldilar, Konstantiniy ikki marta fath bo'lardi. Ikki marta fath bo'lishligi to'g'risida hadislardan kelib chiqib, birinchisi bo'lganmi yo'qmi deymiz. Birinchi, o'rtaga so'roq qo'yamiz. Bo'lgan, bo'lmagan desa qachon bo'ladi deymiz? Unda hammasi muhtamal bo'ladi. Hammasi muhtamal bo'ladi. Imom Ahmaddagi ham, Muslimdagi ham muhtamal bo'lib qoladi. Hali bo'lmagan bo'ladi. Savolga javob, bo'lgan desa qachon deyiladi? Konstantiniya qachon fath bo'ldi? 1453 yilda. Kim tomonidan? Muhammad al-Fotih tomonidan. Assalomu alaykum deganda Abdulloh odamdan. Biz bu mutashabih bo'lib qolgan yoki bir muhtamal bo'lib qolgan narsa bilan butun boshli aqidani salomatligiga ana dalil mana shu deyishimiz bu to'g'ri bo'lmaydi. Mana shu yerda ham so'z o'yini. Biz butun boshli aqidaning salomatligiga shu dalil demayapmiz. Mana shu aqidada kelayotgan odamlarning haq yo'lda ekanligiga bashorat hadislardan biri bu. Bularni yig'ishtirib tashab fissama to'g'risida gaplashamiz desangiz, gaplashaveramiz. To'g'rimi? Allohga jism isbot qilyapgan bo'lsangiz, gaplashaveramiz jism isbot qilmaslik to'g'risida. Aqida masalasida biz bormiz. Har qanday mavzuda Imom Maturidiyning javoblari bilan sizlarga javob bera olamiz. Sizlar deganda bularni biz alohida jamoa demayapmiz o'z aslida. Lekin bizni musulmon ummatni ichida sodda birodarlarimizni so'z o'yinlari bilan hozirgi mana shu gapni ilmiy maydonda o'tirgan oz saviyalik odam ham tushunadi. So'z o'yiniki bu joyda deydi. Nimaga bizga rivoyatlar haqidagi gapni gapirib, ulamolar aytgan buni, bu ihtimol, bu mutashabih, ikki marta fath bo'ladi, birinchisini hech kim bilmagan hali, ikkinchisi endi bo'ladi, bu Muhammadul Fotih emas, deb nimaga aylantiryapsiz deydi. Har qanday aqli sog'lom odam aytadi. Lekin bizga bu kishi, biz xohlagan gapni gapirib beradigan kishi degan odam ergashib yuraveradi. Unga ehtiyojimiz ham yo'q bizda. Zaten biz doğru akideni bilişimiz için ayet, hadis, yol şundan açık durup diyor mu? Demek gerek bizge bir kadar. Ayet, hadis açık durup değil mi? Ayet, hadis açık durgen deydi. Bütün başlı ulamalarını medresesi kereymez idi. Ayet, hadis açık durup de. Abu Hanife eytirdiler. Menden ki medrese yok ki o kişiden keyingi ulamalar cemaası kitap yazmaz idi. Ayet, hadis açık durup de. Yok varıyorlar bu kitaplarını hammasını, fatvalarını hammasını taşla varıyorlar, kaidelerini hammasını yok atıyorlar. Ayet hadis açık durdu, merhamet derdi. Demek bu savalıya umumi manada közlengen maksat şu gel. Ayet hadis açık durdu, ayet hadisten ola uğramız biz. Bundan demek ki közlengen maksat, sizler mabada, çünmeyi kalsalar, menge geliyorlar. Abu Hanife, İmam Maturidiy, bular bizga o'xshagan odamlar. Oyat hadisda ochiq turibdi, uni men aytib beraman demoqchilar. Aytganlar ham fasalu ahla zikri in kuntum la
ta'limini shunga dalil qilganlar. Masalan, ixtilofli bir masaladan bitta narsa chiqarib, aqidani to'g'ri noto'g'riligini biz isbotlashimiz. Biz uchun yo'l ochiq o'zi, eng to'g'ri yo'l sahobalarning yo'li. Rasululloh aytganlar, xayrul quruni qarni summa ladini yaruna summa ladini yaruna. Eng yaxshi asl meni yashagan davrimda dedilar. Rasulullohning davri, eng to'g'ri yo'l, to'g'ri yo'l Rasulullohning yo'llari. Va eng odamlarni jamiyat bo'lib yashagan asrlarni eng to'g'ri yaxshisi Rasulullohning davridagi sahobalardan asr. Undan keyingilar, undan keyingilar. Mana shu bilan qaraganimizda Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning yo'llarini, Rasulullohning sunnatlarini kim tatbiq qildi? Sahobalar, xulafoyi roshidiylar, sahobalar. Shu sahobalarning aqidasi, sahobalarning yo'li yo'qib ketganmi yo bizga qayerdandir bir muhtamal narsani olamiz biz buni? Siz o'yinni ko'ryapsizmi? Qur'on hadis ochiq deydilar. Boshida qarasalar Qur'on hadis ochiqligi to'g'risida men hozir bergan savolga o'xshagan savol bo'lib qolishi mumkin. Qur'on hadisda ochiq narsani sahobalar yashab o'tdi dedilar. To'xtang, sahobalarning hayoti haqida kim bizga gapirgan deyishimiz mumkin. Keyin tobiinlar, taba tobiinlar imomlarga keladilar hozir. Imom haqida ham gapiradilar. Ha, o'shalarni shu tariqa olib kelishdi bizga. Shu tariqa olib kelishdi. Shu tariqani orasida Imom Maturidiylar bor. İmam Aş'arilar var şu tarikada. Ama sahih hadisler, ayetler, tül bir dersin. Yolumuz açık. Resulullah etkiler ki, yani hadiste Yahud ve Nasrallah'ın fırkaların geçişahını etkilerinden keyin, benim ümmetim 73'e bölüm gider. Şundan bir tersi, Nazar Topar'ı koyanların dozakta. Sahabeler soruyorlar ki, o kaysi cemaat Nazar Topar'ı yiyen cemaatler soruyorlardan Resulullah ettiler ki, Şu da kim bana şu hadisini inkar kıladı? Hiç kim inkar kıladı? Ve verilgen savalga bunu ne alakası var? Ne alakası var? Ya bana şu gap ne için ayetliği yaptı? Bilesinler mi? Psikolojik tamamını ayetmek için ben de. Bu gap hiç kim inkar kımaydıgen, hamma tasdıklaydıgen narsaga ege çıkış. Ha, dalil keltiryapti ki, ha deyapti. Hamma mana o'zga yo'naltirish. Ha, bu tomondagi hamma mavzuda ixtiloflar, shaklar bir chekkada qoladida, oxiri shunga quloq soladi atrofdagi odamlar. Ya, shuncha gapni gapirdi, ha. Eng yaxshi gap Rasulullohning hidoyatlari dedi-ku. Ha, bunda ixtilof qilmaymiz biz. Mana ularga javob bersinlar. Bu yoqdagi 20 ta gap nima bo'ldi? Mavzu savol nima edi? Nimaga bunaqa qilib oxiri olib kelib hamma ittifoq qilgan narsani bizga ko'rsatyapsiz? Doğru mu? Doğru. Men ve ashablarım yolda bo'lgan. Bo'ldi bizga mana shuni nasihat etdi. Bizga eng to'g'ri yo'l qaysisi Rasulullohning yo'li sahobalarning yo'li. Hammamiz mana shu yo'lda agar birlashsak, shu yo'lni mahkam ushlasak, biz aytayotgan masalan, hozir eng to'g'ri yo'l Rasulullohning yo'llari sahobalarning yo'li. Shuniga mahkam birlashsak, shuni ushlasak shu jamlansak deyapti. Lekin shunda ham istiqror emas gap. Hozir eshitasiz davomida. Bu gapni ham o'zi ham inkor qiladi, ya'ni. Birinchi kitobi sunnat bizga ochiq oydin deganida, ochiq oydin bo'lgandan keyin sahoba ham kerak emas edi o'zi. Keyin qarasa sahoba kerak bo'lib qoldi bu kishi, ya'ni inson ittifoq qilgan hamma musulmonlar sahobani qo'shdilar. Endi hozir sahobani yo'lda jamlasak dedilar, endi hozir imomlarga tushadilar. Yo'l yo'q boshqa. Muhammed Fatih deyapmizmi yoki undan oldingi imom Ash'ari deysizmi yoki boshqa imomlar deysizmi? Nima bo'lgan taqdirda ham sahobalarning yo'li bizga mezon bo'ladimi yo bular mezon bo'ladimi? Muta haqida Ibn Abbos bilan yana bir sahoba Madinani bir chekkalarida ketayotgan paytida bo'lgan hodisa hadisi bor. Sahobalarning hayoti bizga o'rnak bo'ladi deb Mutaga fatvo beraylikmi? Bu Muta haqidagi hodisadan keyin uni harom bo'lganligi to'g'risidagi rivoyatlar bor. Mana bu so'z o'yinlari. Odamlarga oson ko'rinayotgan so'z o'yini xavotir qiladigan musulmonlarni yomon tariqaga tushirib qo'yishi mumkin bo'lgan. Gap bu. Sahabalar mezon bo'ladi. Kim inkor qiladi buni? Sahabalar mezon bo'ladi. Mezon bo'lganda qay tariqada mezon bo'ladi? Abu Hanifani gaplari bor.
Sizin menbeyiniz nima degandi? U kishi aytganlar ki Kitobulloh deganlar. Kitobdan muhkamni mutashobihni, mutlaqni muqayyatni, omni xosni ajratib, qaysi biri oldin, qaysi biri keyinini ajratib olaman deganlar. Kitobulloh birinchi, keyin deganda sunnat rasulilloh deganlar. Keyinchi deganda sahobalar orasida tarjih qilaman deganlar. Abu Hanifa sahobalar orasida tarjih qiladilar. Mujtahidning ishi bu. Masalan, bu nima degani? Sahobalar bizga mezon deyapti. Islom haqida gap ketyapti. Bunga amal qilsak dunyo oxiratimizga ta'sir qilishi mumkin bo'lgan narsa haqida gap ketyapti. Va omma odamlarga buni omma hammaga aytilyapti bu. Sahobalar bizga mezon deyilyapti. Mujtahidlar sahobalarni tarjih qilamiz deyapti. Nimaga? Ba'zi sahobalar ba'zi sahobalardan ko'ra rivoyati kamroq. Kamroq eshitgan. Oysha onamiz qancha sahobalar to'g'risida rivoyatlarini tanqid qilganlar. Ha? Ibn Umarni tanqid qilganlar. Abu Hurayra radhiyallohu anhuni ba'zi gaplarini olmaganlar, sen gapiraversanmi deganlar. To'g'rimi? Abu Hurayrani yoqalaridan ushlagan Hazrat Umar radhiyallohu anhu. Ha, demak, sahobalarni yo'li bizga mezonda, usulda mezon, qoidada mezon, qoida kerak bizga. Keyin sahobadan keyingi avlodga kelganda hum rijal va nahnu rijal deganlar. Bu gap Abu Hanifaning gaplari, to'g'ri. Abu Hanifaga xos gap. Abu Hanifadek bo'lsangiz, hum rijal va nahnu rijal deyishingiz mumkin. Albatta, hammamizga ittifoq bo'lgan narsa sahobalar bizga mezon bo'ladi. Bizning yo'limiz sahobalarning yo'li. Qiblamiz Ka'ba. Qarang. Rasulimiz Muhammad sallallohu alayhi vasallam. Bizda imomlarimiz sahobalar, tobiinlar va a'immalar. Qarang. Boshqatdan eshiting endi. Boshida nima deydi? Kitob sunnat ochiq deydi. Keyin ozgina o'tgandan keyin sahobalar mezon dedi. Ozgina o'tgandan keyin endi imomlarni qo'shdi. O'zining gapida istiqror emas. Vaziyatga qarab qarshida turgan odamni qanoat hosil qildirish uchun doza berib borilyapti. Bir marta sanchib olinyapti, indamasa keyin ham tiqib borilyapti. Eshting? Boshqatdan eshitdingmi shu gapni? O'zidan shu savol. Sahobalarning yo'li bizga mezonmi? Kitobi sunnat ochiq. U mezonmi? O'zi oldin aytdi, to'g'rimi? Kitobi sunnat ochiq dedi. Endi sahobalar qo'shildi. Endi qarang, sahobalardan keyin gap. Yo'limiz sahobalarning yo'li. Qiblamiz Ka'ba. Rasulimiz Muhammad sallallohu alayhi vasallam. Bizda imomlarimiz sahobalar, tobiinlar va a'immalar. A'immalar katta-katta a'immalar masalan. A'immaga tushdik endi. Sahobalardan keyin bizga bizning yo'limiz mezonimiz sahobalarmidi? Endi a'immalarga tushdik. Endi qaysi biri? Kitob-i sunnat ochiqdi. Umidi mezonimiz? Sahobalar bizga mezonmidi? Endi a'immalar mezonmi? Hammasi mezon bizga. Va hammasi o'sha a'immalar bizga tushuntirib bergan usul bo'yicha mezon. Bu kishi bir o'zlarini e'tiqodlariga zid kelib qolganligi uchun sahih rivoyatlarni ochiq-oydin mutawatir darajada sodir bo'lgan hodisalarni inkor qilishlik uchun ishlab chiqqan usullari bizga mezon emas. Xo'p. Bu Hanifa rahimahullohi va Shofiy imomlari, Buxoriy katta-katta imomlar, oyatlar shunga ochiqdan-ochiq davom qiladi. Ularning maktab sahobalarida maktab qancha oyatlar bor. Ularning Rasulullohdan Demak, birodarlar, shu umumiy mezonda maturidiylikni inkor qilaman deb hadisni inkor qilib buni tepasida hadisni inkor qilish uchun mavzu yo'qolib ketdi. O boshidagi mavzu hadis haqida so'rashyapti. Konstantiniya fath bo'lishi haqidagi hadis. Konstantiniya 2 marta fath bo'ladi. Imom Ahmadda rivoyat bor, Imom Muslimda rivoyat bor. Bo'ldi. Birinchisi fath bo'lgan Muhammad Fotih tomonidan, ikkinchisi endi bo'ladi. Javob shu. Muhammad Fotih Maturidiy bo'lgan. Desa
to'xtatdi bu kishi. Ha, Maturidiy bo'lganmi? Unda to'xtanglar. Ana birinchi hadis ehtimol bu hadis to'g'risida gaplar ko'pda, bizga Maturidiy dalil emas, Maturidiy ular bular hammasi gapiraveradi deb umuman boshqa usulga o'tib ketdilar va gapni ko'rdinglar. Birorta dalil keldimi hozir? Kelgani yo'q. Faqat ehtimoliy bo'lgan, hamma ittifoq qilgan gaplarni gapirib-gapirib shu vaziyatni chalkashtirdilar xolos. Biz yana qaytib aytamiz, bu birodarimizga insoniy jihatdan, musulmon birodar jihatidan g'arazimiz ham yo'q, shaxsiy adovatimiz ham yo'q. Bizni o'rtamizdagi masalamiz aqida, e'tiqod, din imomlarimizga nisbatan bo'layotgan noto'g'ri ta'limotni to'g'rilab qo'yish va xalqimizni bundan ogohlantirish. E'tiqod ma'nosida, bu shaxsidan emas. Bu odamlar dunyoni qayerda bo'lsa, dinga xizmat qilsin, hamma din o'rtamizdagi narsa. Lekin bizni imomlarimizni yomonotlik qilishlik uchun qilinayotgan ish. Umumiy xulosa ko'ryapsiz. Gap, men boshqasi ham bor edi-da, bugun o'zi ulgurmadik. Mana shunday usulda yetkazishyapti. Ya'ni usulsizlik usuli bilan yetkazishyapti. Bitta qaror yo'q. Bizga kitobi sunnat ochiqmi? Ochiq. Ochiq, tamam. Keling, kitobi sunnatdan olamiz desangiz, bu kitobi sunnatni sahobalar yashagan-ku. Savol chiqyapti o'zi. A bizga sahobalarning yo'li mezon dedilar yana. To'g'ri, sahobalarning yo'li mezon. Buni hech kim inkor qilmagan. Lekin sahobalar yo'lida tarjih bor deb savol beryapman men desa, bizga sahobalarning yo'lini ko'rsatgan imomlar mezon. Tushib kelyapti oxirigacha. Qaysi biri? 3 xil gap gapirdi. Masalan, 12 minut gap gapirdi, mavzu yo'q o'zi. Faqat bitta narsaga urg'u berilgan, qo'ldan kelgancha Imom Maturidiyni adashganga chiqarish. Bizga u mezon emas deyish. Imom Maturidiy sanad jihatidan, avvalo aytdik, sanad jihatidan aynan a'immalarga bog'lanadi. Ha? Bitta tariqa bilan Muhammad ibn Muqotil bilan Imom Muhammadga bog'lanadi. Imom Muhammadni o'qigan Imom Maturidiyning ustozi. Muhammad ibn Muqotil Imom Buxoriy anaqada o'qigan Imom Muhammadda. Imom Muhammad Abu Hanifani shogirdi. Abu Hanifa Hammod ibn Sulaymonni. Hammod ibn Sulaymon Imom Naxaiyni, Naxai al-Qamani, al-Qama Abdurrahmon Abdulloh ibn Mas'ud radhiyallohu anhu ajma'inlarni tariqasi bu. Imom Maturidiy o'sha mezon bu. O'sha mezon. Ibn Hajarga nimaga tikiladi Buxoriyni o'qigan odam? Nimaga kerak unda? Buxoriydan mana shu usulni men ko'p joyda solishtirdim. Dinni inkor qiladiganlar bor, ateistlar. Nimaga inkor qiladi? Qo'y deydi, bemalol yashaylik deydi. Bizni kayf safoyimizga xalaqit qilyapti din deydi. Eng qo'poli bu. Yana bir toifa chiqdi, Qur'onni isbot qilamiz dedi, hadisni inkor qilamiz dedi. Bular ham kayf, bularning kayfiga hadis xalaqit qilyapti. Qur'ondan xohlagan gapini gapirsa, musulmonman deb tursa-da, xohlagan ma'noni chiqarsa, hadis ularni yo'ldan to'sib qo'yganligi uchun hadisni chekaga chiqaryapti. Ikkinchi uslub bu. Uchinchi uslub biz bularni kayfiga to'g'ri kelmayotgani ulamolar. Mazhablarni yengil sanashyapti-da, ularni qo'yinglar deyapti, bizga kitobi sunnat ochiq deyishyapti. Bizga ergashinglar deyapti. Mana bu imomlar, bunisi rojih, bunisi marjuh, bular to'g'risi xohlagan gapni gapiraveramiz deyishyapti. Uslub bitta. Nimanidir inkor qilish. Islom ummatidagi qaysidir madrasani eshigini yopish. Maqsad nima? O'sha eshikka o'zi eshikbon bo'lish, o'zi bekchi bo'lish maqsadi. O'shaning uchun bu ishni qilishyapti. Mandan so'ra degan ma'noda Alloh subhanahu va taolo o'zini dinini sof aqida, sof ahli sunna va jamoa manhajida davom ettirishlikka va'da bergan. Alloh taolo o'sha va'daga bizlarni ham o'zi musharraf qilsin. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت ونستغفرك ونتوب إليك وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين بسم الله Şu sağlık sanatlarını size yakışı bilirsiniz. Bana modunu bırakan bir ürün adam. Yakışı niyete ketken de bırakan. Şunu size bir şeyden veriyorum. Bunlar asosiy maksadlı çocuğun ideologiyasını himoya qilib buni oxiriga yetkazishmi yoki bir siyosiy omillar bormi? Tahlilchi sifatida siz nima deysiz? Bitta narsa turtki bo'lmaydi. Masalan, shunaqa tabiat bor. Tabiat ham shunga, ya'ni turtki bo'ladi o'zining tabiati. Bularga men bularni xoin, vijdonsiz, dinni ichida yurgan din dushmanlari deya olmayman. Bularni shu ijtihodi ko'ziga yorqin ko'rinadi. Shu to'g'ri-ku deydi, ochiq-ku deydi, oydin-ku deydi.
o'zini mantiqiga o'zi o'ralishib qolgan. Psixologiyada buni fosib doira deydi. Fosib doira. Masalan, A deydi, A'dan keyin B deydi, B'dan keyin C deydi, C'dan keyin yana A'ga qaytib keladi. Fosib doira. Bunda bundan boshqa doira yo'q. U aytadiki, eng to'g'ri doira shu deb turaveradi. Siz unga aytasiz, C'dan keyin boshqa harflar bor. Desangiz, bular hammasi bid'at deydi. Chunki fosib doirani o'zi qarorlashtirib olgan. Bu psixologiyadan chiqib ketish imkoniyati yo'q va bunga atrofdagi omillar majburlaydi. Bu kishini atrofida yurgan odamlar agar paypoqqa mas tortish joiz emas desa, 10% tashlab ketib yuboradi. Chunki unga yoqmaydi. Unga paypoqqa mas tortsa joiz deyishligini aytib beradigan odam kerak. Puli bor, hamma narsasi bor, domlaga muhtoj emas u. Paypoqqa mas tortish haqida gapirib bersa ma'qul. Imom Maturidiyni haq yo'ldagi odam desin, bir kunda bu kishini ko'chaga chiqarib qo'yishadi atrofidagilar. Abdulloh domla bizni eng yaxshi anaqamiz, shu odamni deb hidoyat topganmiz biz. Abdulloh domla, Nomiradin domla deb yurishadi. Yo'q, uni anaqadagi, O'shdagi. Qayerdadir Abror Muxtor Aliyni eshitdinglar, u ilmiy bahsda ilmiy javob beryapti deb gapirib olgan ekan, chiqib ketsa, ertasi kuni Abdulloh domla o'zi suhbatida bu. Buni o'zi bir tiyinga qimmat o'zi, o'zi eskidan ma'lum edi deb shunday o'zgarishdi. Nimaga? Ular xohlagan gapni gapirib bermagani uchun. Insonlar kategoriyasi ikkiga bo'linadi. Bittasi mutlaq ma'noda, bittasi haqiqat qayerda bo'lsa, ergashaman deydi. Menga haqni ko'rsat, ergashaman deydi. Ikkinchi kategoriya odamlar bor. Bularni Qur'oni Karim mutrafullar degan umumiy ma'noda. Ya'ni imkoniyati katta maishat parastlar. Ular qayerda haq bo'lsa ergashaman demaydi. Qayerda men aytgan haq bo'lsa, o'shanga ergashaman deydi. Haq men aytgan joyda bo'lish kerak, keyin o'shanda ergashaman deydi. Mana bu kategoriyadagi odamlar bor, jamiyatda bo'ladi va ular bunga o'xshagan suhbatlar uchun har doim moyil, muloyim. Boshqa yo'l yo'q. Boshqa yana ko'p kategoriyalar bor. Endi bularning da'vatlari, bular tarqatayotgan ideologiya salafiylik, o'zlari tan oladi. Salafga ergashaman degan da'vo yo'q. Yo'q. Xohlagan mavzusida kelib gaplashaylik, salafga biz chiqamiz. O ilmiy ish, lekin bular salafiylik degan kategoriyani, ya'ni e'tiqodni, ya'ni ideologiyani tarqatishyapti. Nimaga desa, siyosat bor orqasida. Chunki bularni tepasida mana shu ideologiyani tarqatayotgan odamlar Usmoniy xilofatiga qarshi chiqqan xavorijlar bo'lgan. Bog'iylar bo'lgan. Usmoniy xilofatini Haskafi aytibdi buni anaqada. Durrul Muxtorda. Zamonamizni xavoriji bo'lgan Abdul Vahob deyapti. Abdul Vahob degan Muhammad Abdul Vahobni shunaqa deb nomlagan o'sha paytda. Biz Rohiyo Madinada 300 ta odamni borib o'ldirishgan bular. 300 ta odamni o'ldirgan, 800 ta odam bo'lgan bular. Mahmud Pashomi degan bir odam